hakami bugün Jo'rabek Suyunov jamoalarni maydonga boshlab tushyapti. Qizil rangli libosda Andijon, sariq rangli libosda esa Surxon jamoasi maydonda to'p suradi. Jamoalar chiqib kelishdi. Muxlislar tayyor, jamoalar tayyor, biz ham tayyormiz. Yaqin daqiqalar Ildar Mamatgazin Andijon sardori, Artyom Potapov esa Surxon jamoasi sardori. To'rabek Suyunov uchrashuv bosh hakami, unga qanotlarida Andrey Tsapenko va Timur Gaynulin yordam beradi. VAR hakami Ibrohim Ismoilov, AVAR Maksim Nikochin, 4-chi hakam Sardor Ismatullayev, nazoratchi Mamur Saidqosimov. Komissar VAR xonasi ham bizga namoyish etildi. Bu esa Andijonning tarkibi va joylashuv 4-3-3. Glomov. Bu esa Surxonning maydonda joylashuvi. Sokol Shamsiyev markaziy himoyachilar, o'yinda Hamidjon nasiz. Demak, tarkiblar asta sekin o'tsak ham bo'ladi. Mana bu hujumni yakunlab olishimiz kerak. Zarba. Birinchi urinish xavfli chiqdi. Nomid Glomov 8, Farhodbek Bekmurodov 10, Ilhomjon Abdug'aniyev 11, Sardor Abdunabiyev 14. Silvanovga nisbatan o'ta ehtiyotkor va yana yuqoridan va imkoniyat bor zarba. Hisob ochilmoqda. Yoki gol bekor qilinayaptimi? Top darvoza to'ridan joy oldi. 9-chi daqiqa, burchak to'pi. Yuqoridan top kelyapti. Oho! Qanday ayyorlik. Lekin VAR borda hozir. Erkin o'ynash imkoniyati berilsa xavfli. Shuni yo'qqa chiqara olishmoqda termizliklar. Markazda qo'pollik. Shaydulov qoidani buzdi. Hakam hozir VAR'ni ko'rmoqchi. VAR'ga murojaat qilyapti. VAR'da esa Ibrohim Ismoilov ishlayapti. Uksaning tag qismi bilan raqibning soniga mana bunday zarba. Behruz Shaydulov hozir jamoasini qiyin vaziyatga solib qo'yish mumkin. To'pga tashlandi-yu, lekin oyoq ketib qoldi. Aynan himoyalanmagan nuqtaga zarba berilganligi ham xavfli. Hakam markazga qarab yo'l oldi. Qanday ishora bo'ladi? Havoda to'rt burchak chizilayapti. Va sariq bilan cheklanadimi? Qizil. Qizil kartochka. Behruz Shaydulov maydondan chetlatilmoqda. Raqibdan son jihatdan kam bo'lib qolmoqda. Silvanovga to'p yetkazib berilayapti. Nimeli qabul qildi va tepdi. Litovka hozir jamoasini qiyin vaziyatdan olib chiqdi. Darvozabon qahramon bo'layapti 30-chi daqiqada. Qarang, qanday xavfli hujumchi. Ikki markaziy himoyachi uni to'xtatib qola olishmadi. Darvozabon o'z vaqtida oldinroqqa chiqdi va to'pni qaytarayapti. Surxon maydonda bir kishi kam, lekin xavfli vaziyatga ega bo'lmoqda. Hebay Abdug'aniyev to'pni qabul qilmoqda, to'g'riladi, tepdi, yana nol. Bollarning hujumi. Hebay aylanib oldi, zarbaga moslashmoqda va tepdi. To'rt raqib uni ta'qib qildi, lekin baribir Hebay zarba bera oldi. Mana qarang, tashlandi, zo'r tashlandi. Hozir ikkinchi qavatda kurash davom etadi.
akrobatik üslupda Rubin zarba yollashi mumkin edi. Yana to'p unga yetib bormoqda. Zarba. Sodiqov to'pni darvozabonning to'pi, lekin xavf to'liq bartaraf etilgani yo'q. Andijonning hujumi davom etadi. Muglomov yana jarima maydoniga, yana yuqoridan va yana Artyom Patapov. Toirov to'pni yetkazdi Silvanus. Bosh bilan endi qaytarishmasu maydon tashqarisiga qarab chiqarib yubormoqda. Juda mehnatkash o'yinchi Silvanus Nemeli himoyada. Berdiyev yuqoridan va Silvanus sal qoldi. O'z darvozasi. Qarang. Sal qoldi. Durayapti. Toirov uzoqdan zarba, yo bu pas Alijonovdan zarba va darvozabon to'pni qaytarib qoldi. Kamron Saidazimov, Silvanus markazda to'p kutayapti, lekin umuman boshqa tomonga pas berildi. Umuman boshqa tomonga o'zgarib ketishi mumkin. Silvanus unga nisbatan qo'pollik ishlatilibdi. Tavakkal qilmadi İslombek Mamatgazin. Mabodo raqib to'pni qabul qilganida aldab o'tganida hakam ruxsat berdi. Purmuhammadov zarba. To'g'ridan to'g'ri darvozaga. Litop. Yana to'p Andijon vakillarida qolyapti. Bosim. Yuqoridan to'p uzatildi va bu darvozabonga sovg'a. Patapov. Asosiy vaqtning so'nggi daqiqalarida to'xtalishlar bo'ldi. Hakam hushtagini chalayapti. Hujumda folmi. Rubin Hebay.